yana bir bor e 2 mexanizm haqidagi reaksiyani ko'rib chiqamiz bu yerda mana bu alkil galogenidimiz natriy o etil bilan reaksiyaga kirishmoqda va e 2 mexanizmli reaksiya yuzaga kelyapti xo'sh qanday jarayon ketishi kerak edi avvalambor bu jarayonni umumiy holatda ko'rib chiqamiz mexanizmlarsiz ya'ni qanday mahsulot hosil bo'lishi kerak edi mana shuni bilib olamiz keyin esa mahsulotlar haqida gaplashib o'tamiz demak bizda avvalambor alfa uglerodni belgilab olishimiz kerak mana bu uglerod alfa uglerod chunki u galogenitga bog'langan bu ugleroddan keyingi uglerodlar bizda beta uglerodlar hisoblanadi mana bu beta uglerod bu ham beta uglerod endi ikki mexanizmga ko'ra bizda mana bu asos molekulasi bu molekulaga kelib protonni o'ziga qabul qilishi kerak shu vaqtning o'zida proton bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari qo'sh bog'ni hosil qilar edi va alfa ugleroddagi galogen o'ziga elektronni olgan holatda galogenit ko'rinishda molekuladan chiqib ketar edi bizning holatda albatta xlorid anyoni hosil bo'ladi va bu yerda har doim qo'shbog' alfa va beta uglerodlar o'rtasida hosil bo'lishi kerak ya'ni agarda proton mana bu beta ugleroddan olib chiqilsa bizda qo'shbog' mana bu yerda hosil bo'lishi kerak bu yerda va xlor atomi endi bizda bo'lmaydi chunki xlorid anyoni bo'lib chiqib ketadi u agarda mana shu holat yuzaga kelsa bizda albatta mana bu metil guruhi molekulamizda saqlanib qoladi va u tekislikning orqa tarafida joylashgan agarda biz protonni mana bu beta ugleroddan yechib olsak unda xlorid anioni chiqib ketadi va qo'shbog' mana bu yerga tushadi demak qo'shbog'ni bu yerga chizaman endi metil guruhini tekislikning orqasida chiza olmayman chunki mana bu uglerodda sp 2 gibridlanish yuzaga keldi shuning uchun tekislikda qilib chizaman CH3 guruhni mana bunday demak ikki xil modda hosil bo'lishi kerak edi aslida ammo bizda o'ng tarafdagi modda hosil bo'la olmaydi nima uchun degan savolga biz mana bu reaksiya mexanizmini kelinglar kreslo konformatsiyada ko'rib chiqamiz va javob beramiz buning uchun men mana bu molekulani kreslo konformatsiyasiga o'tkazib olaman nima uchun kreslo konformatsiyasiga chunki bu konformatsiya siklogeksan uchun eng barqaror konformatsiya va bundan tashqari mana bu mexanizm uchun juda muhim hisoblanadi nimagaligini hozir aytib o'taman avvalambor o'tkazib olaylik bu molekulani buning uchun men mana xalqan bu xalqani raqamlab chiqaman albatta bu yerda upak nomenklaturasi bo'yicha raqamlamayman o'zimga eng qulay usulda raqamlashni amalga oshiraman mana bu xlor atomi joylashgan uglerod birinchi uglerod bo'lsin mana shu holatda xo raqamlashni amalga oshiramiz bu raqamlash menga nima uchun kerak mana bu o'rinbosarlarni bu yerga joylash uchun endi bizda birinchi uglerod mana bu uglerod bo'lsin kelinglar birinchi uglerod va unda xlor atomi joylashgan xlor tekislikdan oldinga chiqib turibdi kelinglar kelishib olamiz tekislikdan oldinga chiqib turgan barcha atomni men mana bu siklogeksa tekisligidan yuqorida qilib chizaman xuddiki yuqoridan qarayotgandek bo'lamiz mana bu tekislik orqasidagi guruhlarni men pastda qilib chizaman demak xlor atomi tekislikdan oldinga chiqib turibdi demak men uni yuqoriga chizishim kerak birinchi uglerodda yuqorida faqat aksial o'rinbosar tura oladi aksial o'rinbosarlarni eslab o'tamiz aksial o'rinbosarlar bu mana shu tekislikka vertikal joylashgan o'rinbosarlar hisoblanar edi ya'ni bu uglerodda yuqoriga qarab turgan mana bu uglerodda pastga qarab turgan o'rinbosarlar aksial deyilardi yon tarafga chiqib turganlari esa ekvatorial deb atalar edi bu kimyo darsimizdan bizga ma'lum endi mana shu uglerodda bitta vodorod atomi bor bu yerda vodorod atomi bor bizga muhim uglerodlar bu alfa va beta uglerodlar beta uglerodlar bizda ikkinchi va oltinchi uglerodlar bo'lyapti demak men ikkinchi uglerod sifatida mana bu uglerodni no olaman bunisi birinchi bo'ladigan bo'lsa bu ikki bu uch bu to'rt mana bunisi besh va bunisi oltinchi uglerod bo'lyapti ikkinchi uglerodimiz beta uglerod bo'ldi unda ikkita vodorod atomi bor demak aksial joylashuvga ham ekvatorial joylashuvga ham vodorodlarni joylayman endi e'tiborimizni oltinchi uglerodga ya'ni bir beta uglerodga qaratamiz unda metil guruh tekislikning orqasida joylashyapti demak men metil guruhni mana bu pastki qismga aksial joylashuvga qo'yishim kerak bo'ladi bu yerda esa albatta vodorod joylashadi chunki metil guruhdan tashqari bu uglerodda bitta vodorod oldinga chiqib turibdi endi biz mana shu yerda E2 mexanizmni amalga oshirishimiz kerak E2 mexanizm uchun qanday sharoitlar bo'lish kerakligini eslab olaylik avvalambor alfa va beta uglerodlar bo'lishi kerak ya'ni alfa uglerodda galogen bo'lishi kerak bor to'g'rimi bundan tashqari beta uglerodda vodorod bo'lishi kerak vodorod bormi bor, bor bitta ikkita uchta vodorodimiz bor beta uglerodlarda va eng asosiy sharoit mana shu galogen bilan E2 mexanizmda qatnashayotgan vodorod antiperiplanar joylashishi kerak bu nima degani antiperiplanar degani mana bu galogen alfa uglerod beta uglerod va vodorod bitta tekislikda joylashishi kerak avvalambor va bundan tashqari mana shu tekislikni 2 ga bo'ladigan bo'lsak alfa va beta uglerodlar yo'nalishi bo'yicha mana shu 2 qismning bittasida galogen turishi kerak bittasida vodorod atomi turishi kerak ya'ni ular bir biriga qarama qarshi yo'nalishi kerak shuning uchun eslab qolamiz mana bunday antiperplanar joylashuv uchun doim ikkita ketma ket uglerodda ikkita aksial o'rinbosarlar bo'lishi kerak va bu aksial o'rinbosarlarida galogen va vodorod turishi shart shuning uchun ham mana bu kreslo konformatsiyasi juda muhim hisoblanadi boshqa konformatsiyalarda har doim ham bu holatni olavermaymiz masalan mana bu yerda galogen atomimiz bizda aksial joylashdi to'g'rimi va keyingi uglerodda ko'rib turganingizdek antipeplanar holatda vodorod bor bu aynan kreslo konformatsiyasi uchun xos lekin shuni ham aytib o'tishim kerakki agarda gologen mana bu ekvatorial holatda turib qolganida unda hech qaysi atom unga antiperiplanar bo'la olmas edi o'zingiz ham ko'rib turibsiz mana bu ekvatorial atomga xuddi shunaqa mana bunday ko'rinishdagi holatda o'rinbosar umuman yo'q demak bizda galogen doim aksial holatda turishi kerak va narigi beta ugleroddagi vodorod ham aksial holatda turishi kerak endi biz video orqali mana shu jarayonda qaysi vodorod reaksiyaga kirisha olishi mumkinligini ko'rib olamiz mana bu bizning kreslo konformatsiyamiz bu yerda ko'rib turibsiz alfa uglerodda gologen atomi aksial holatda joylashgan endi beta uglerodga e'tibor qaratamiz va bu yerda faqatgina yashil vodorod atomi mana shu gallogenga antiperiplanar joylashgan agarda molekulani biroz qo'zg'atsam va neumen proeksiyasini olsam ko'rib turibmiz mana bu vodorod galogenga antiperiplanar joylashgan va to'rtta atom bitta tekislikda bu oq vodorodimiz esa antiperiplanar emas endi e'tiborimizni beta uglerodning ikkinchisiga qaratamiz bu yerda vodorod atomi yana bir bor galagenga antipereplanar joylashmagan aksial holatda joylashgan metil esa galagenga antipereplanar joylashgan ya'ni bizning vodorodimiz agarda E2 mexanizmiga kirishmoqchi bo'lsa mana shu yerda bo'lishi kerak edi video orqali bu holat sizga yana ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman bizda sariq atom xlor atom edi videodagi va bu xlorga antipereplanar joylashgan yagona beta vodorod bu mana bu vodorod ekan ya'ni ikki mexanizmga faqatgina mana shu vodorod qatnasha oladi de. demak bunda asos mana shu vodorodga hujum uyushtiradi mana bu vodorodga va bunda vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari mana bu bog' ustiga ko'chib o'tadi va bu yerdagi alfa uglerod bilan xlor o'rtasidagi bog' elektronlari xlor atomiga ko'chib o'tadi xlorid anyoni chiqib ketadi mana bu vodorod asosga o'tyapti va bizda mana bu qo'shboq hosil bo'lmoqda ya'ni bu mahsulotimiz hosil bo'lyapti nima uchun mana shu mahsulot hosil bo'la olmayapti chunki bu yerdagi vodorod atomi xlor atomiga antiperiplanar joylashmagan u reaksiyaga kirishishi uchun mana bu s hash uch guruh o'rnida bo'lishi kerak edi s hash uch guruh bilan vodorodning o'rnini biz mana shu holatda o'zgartira olmaymiz shuning uchun ham vodorod atomi endi ikki mexanizmda qatnasha olmaydi kelinglar boshqa bir molekulani ham ko'rib chiqamiz bu yerda endi o'rinbosarlar soni biroz ko'paydi va albatta ishimizni mana bu molekulaning kreslo konformatsiyasini hosil qilishdan boshlaymiz bizda avvalambor xalqani raqamlab olishimiz kerak kelinglar ishni mana bu nuqtadan boshlaymiz ya'ni birinchi raqam bu yerda ikkinchi raqam bu yerda uchinchi raqam bu yerda to'rt bu yerda besh va olti endi men o'rinbosarlarni joylab chiqaman shashuch guruh bizda birinchi uglerodda tekislikdan oldinga chiqib turibdi demak mana bu kreslo konformatsiyasida yuqoriga joylashtiraman aksial joylashuvga ega bo'ladi undagi vodorodni chizmay turaman hozircha ikkinchi va uchinchi uglerodimizga yetib kelsak mana bu bizda uchinchi uglerod bo'ladi bu bir bo'lsa bu ikki bu uch bo'ladi bu yerda xlor atomi tekislikdan orqada ya'ni mana bu tekisligimizning ostida joylashishi kerak ya'ni xlorni men endi ekvatorial joylashtiraman tushundingiza ekvatorial mana bu holatda tekislikdan pastroqda joylashyapti aksial yuqoriroqda keyingi uglerodda teskarisi aksial pastroqda ekvatorial yuqoriroqda to'rtinchi uglerodimizda bizda mana bu o'rinbosar tekislikdan orqada ya'ni men mana bu tekislikdan pastda qilib chizishim kerak va bu guruhimiz bizda aksial joylashar ekan mana bunday chizib qo'yaman endi bu holatda e'tibor bering xlor atomi ekvatorial joylashib qolyapti beta uglerodlarni ham belgilab olishim mumkin agarda alfa uglerod mana bu uglerod bo'lsa xlor atomi bog'langan uglerod beta uglerodimiz mana bu va mana bu uglerod bo'ladi xlor atomi agarda ekvatorial holatda joylashsa bu holatda u ikki mexanizmida qatnasha olmaydi demak biz mana bu kreslo konformatsiyamizni biroz o'zgartirishimiz kerak va bunda mana bunday ko'rinishdagi kreslo konformatsiyasini olish mumkin kelinglar o'rinbosarlarni yana bir bor chizib olaman bu safar birinchi uglerodimiz mana bu uglerod bo'ladi ikkinchisi bu uchinchisi bu to'rtinchisi mana bu bo'ladi xo'sh birinchi uglerodda metil guruh mana bu tekislikdan yuqorida joylashyapti demak bu safar endi u ekvatorial joylashadi 3 uglerodda xlor atomi tekislikdan pastroqda joylashyapti demak u aksial joylashadi 4 uglerodda mana bu o'rin bosar tekislikdan pastda edi demak u endi ekvatorial joylashadi bir vaqtning o'zida bu ikkita konformatsiyadagi moddaning qaysi biri barqaror ekanligini gaplashib o'tishimiz mumkin qachon kreslo konformatsiyasida modda barqaror bo'ladi qachonki katta guruhlar tekislikning chetida joylashsa mana bu molekulaning chetida joylashsa aynan ostida yoki ustida emas chetlarida joylashsa buning uchun ular ekvatorial yo'nalishda joylashishi kerak bizda qaysi molekulada katta guruhlar ekvatorial joylashyapti katta guruhlar aslida shash uch guruh bundan tashqari mana bu izopropil guruh va xlor atomi endi bu atomlar ichidan ikkitasi mana bu molekulada ekvatorial joylashmoqda albatta eng kattasi izopropil guruh iloji boricha mana shu guruhni ekvatorial joylashgani bizga ma'qulroq demak bizda bu konformatsiya barqarorroq hisoblanar ekan ham bu konformatsiyada e'tibor bering endi xlor atomi aksial joylashmoqda ya'ni u endi e ikki mexanizmda qatnashishi mumkin buning uchun biz beta uglerodlarni ham belgilab olamiz mana bunday xlor atomi joylashgan uglerod bizda alfa uglerod uni pushti rangda belgilayman va b uglerodlarimizdagi vodorodlar bilan mana bu xlor atomi e ikki mexanizmida qatnashishi mumkin bo'ladi kelinglar bu vodorodlarni ham avvalambor chizib olamiz mana bu vodorodlarni va shundan so'ng bu jarayon qanday amalga oshishini video orqali ko'rib olamiz birinchi uglerodimizda metil guruh yuqorida aksial joylashgan bu ikkinchi uglerod uchinchi uglerodda esa gallagen ekvatorial pastda joylashyapti to'rtinchi uglerodimizda izopropil guruh aksial pastda joylashyapti va fazoviy qarshilikka ega demak bu molekula bizda beqaror hisoblanadi endi konformatsiyani o'zgartiramiz bu modelda biroz qiyinroq bo'ladi ammo taxminan o'zgartiradigan bo'lsak mana bunday holat yuzaga keladi endi birinchi uglerodimizda metil guruh ekvatorial yuqorida joylashyapti e'tibor bering agarda uchinchi uglerodga e'tibor qaratsak gallogen guruhimiz aksial pastda izopropil to'rtinchi uglerodda ekvatorial joylashgan endi galagenga e'tibor qaratamiz alfa uglerod bu esa beta uglerod mana bu vodorodimiz shu galagenga antiperiplanar joylashmoqda bu beta uglerodimizda mana bu vodorod ham bu galagenga antiperiplanar joylashmoqda videoda ko'rganingizdek bizda endi xlor atomiga atomiga antiperiplanar joylashgan vodorod atomlari ikkitani tashkil etmoqda mana bu vodorod atomi va mana bu vodorod atomi bu vodorod atomlariga asos hujum qilishi mumkin masalan bu vodorodga agarda asos hujum qiladigan bo'lsa o'zining elektronlari bilan bizda vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari bu yerga ko'chib o'tadi va uglerod bilan gallogen o'rtasidagi elektronlar xlor atomiga ko'chib o'tadi natijada ikkinchi va uchinchi uglerodlar o'rtasida qo'shbog' hosil bo'lmoqda bu uglerodimiz bizda birinchi uglerod edi bunisi ikkinchi uglerod edi bunisi uchinchi uglerod edi birinchi uglerodda hali hamon CH3 guruh oldinga chiqib turibdi to'g'rimi mana bunday holatda ikkinchi uglerod bilan uchinchi uglerod o'rtasiga biz qo'sh bog' qo'yamiz va to'rtinchi uglerodda izopropil guruhimiz hali hamon tekislikdan orqada joylashgan shuning uchun uni men mana bunday ko'rinishda ifodalayman demak izopropil guruh xo'sh bu yerdagi vodorodga asos <muchos> hujum qilsa-chi, elektronlari bilan unga ham hujum qilishi mumkin bunda vodorod bilan uglerod o'rtasidagi elektronlar mana bu bog' ustiga ko'chib o'tadi qo'sh bog'ni hosil qiladi va bu yerdagi uglerod va galagen o'rtasidagi elektronlar galagenga ko'chib o'tadi natijada galogenit ajralib chiqayapti vodorod ham asosga o'tib ketyapti to'rtinchi va uchinchi uglerod o'rtasida bizda qo'sh bog' hosil bo'lyapti birinchi uglerod bizda mana bu uglerod CH3 guruhi hali hamon oldinga chiqib turibdi to'g'rimi CH3 guruh mana bu ikkinchi uglerod bo'lyapti bu uchinchi uglerod bu to'rtinchi uglerod demak uchinchi va to'rtinchi uglerod o'rtasiga qo'sh bog' qo'yishim kerak bo'ladi va to'rtinchi uglerodda e'tibor qarating bizda izopropil guruh mavjud ammo izopropil guruh endi sp 2 gibridlangan uglerodda joylashyapti shuning uchun men uni tekislikning oldida ham orqada ham deb belgilay olmayman mana shunday ikki xil molekula bu reaksiyadan hosil bo'lishi mumkin ekan endi molekulani biroz o'zgartiramiz bu yerda ko'rib turibsiz xuddi o'sha molekulaga o'xshash bo'lgan boshqa bir molekula faqatgina farq xlor atomi oldinroqda joylashyapti u molekulamizda xlor orqaroqda edi endi bu yerda xlor joylashgan uglerodni men alfa uglerod deb belgilayman mana bu alfa uglerod unga yondosh uglerodlar beta uglerodlar ikkita va agarda halqani raqamlaydigan bo'lsam albatta men mana bu yerdan raqamlashni boshlayman bir ikki uch to'rt besh olti birinchi uglerodimizda shash uch guruh tekislikning oldida demak u yuqorida joylashishi kerak aksial joylashmoqda uchinchi uglerodda xlor atomi tekislikning oldida demak u yana aksial joylashishi kerak yuqorida joylashishi kerak bo'lganligi uchun va to'rtinchi ugleroddagi izopropil guruh tekislikning ortasida ya'ni bu yerda pastda joylashishi kerak yana aksial joylashmoqda xo'sh endi bu holatda ko'rib turganingizdek mana bu izopropil guruh katta guruhimiz aksial joylashib qolyapti xlor atomi ham aktsial metil guruhi ham aksial joylashyapti bu esa molekulani beqaror holatga kelishini ko'rsatadi chunki videoda ham ko'rdik izopropil guruh pastda joylashib qolsa boshqa atomlar bilan ta'sirlashib fazoviy qarshilikka uchraydi endi biz molekulani biroz o'zgartiramiz va agarda raqamlab chiqadigan bo'lsam mana bu bizda birinchi uglerod edi bu ikkinchisi bu uchinchisi bu to'rtinchisi xo'sh demak metil guruh tekislikdan yuqorida bu yerda ham yuqorida bo'lishi shart faqat bu safar ekvatorial bo'ladi endi uchinchi uglerodda xlor atomi yuqorida tekislikdan bu yerda ham yuqoriroqda bo'lishi kerak demak mana bu yerda ham yuqorida joylashyapti ammo ekvatorial bo'lyapti izopropil tekislikdan pastda joylashishi kerak bu yerda ham pastda joylashyapti chunki mana aksial o'rinbosar tekislikdan yuqorida ekvatorial pastda demak izopropil tekislikdan pastda ammo ekvatorial joylashyapti demak bizda de endi o'ta barqaror bo'lgan konformatsiya hosil bo'ldi mana bu konformatsiyada izopropil guruh ham tekislikning yonida mana bu si hashuvchi guruh ham chetda xlor ham chetda joylashyapti ya'ni bu molekula ancha barqaror ammo reaksiya bu konformatsiya bilan keta olmaydi nima uchun bizga xlor atomi aksial joylashuvga ega bo'lishi kerak ya'ni reaksiyamiz faqat mana shu modda bilan keta oladi xo'sh bu holatda xlor atomiga antiperiplanar joylashgan vodorodlar bormi bor, bor. mana bu vodorod atomi faqatgina shu vodorod atomi nima uchun boshqalari emas chizib ko'ramiz bu bizda alfa uglerod bo'ladigan bo'lsa mana bu alfa uglerod demak betta uglerodlar bizda mana bu uglerod bilan mana bu uglerod to'g'rimi betta ugleroddagi boshqa vodorodlarni chizaman mana bu yerda bitta vodorod bor bu yerda ham bitta vodorod bor ko'rganingizdek bu yerdagi ikkala vodorod ham ekvatorial joylashyapti bizga esa xlor atomiga antiperiplaar ya'ni aksial joylashgan vodorod kerak mana bu vodorod aksial demak mana shu vodorodgina reaksiyada qatnasha oladi bu reaksiyani yozamiz asos demak asos hujumi vodorodga amalga oshyapti vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari bu yerga ko'chib o'tadi chunki aynan alfa va beta uglerod o'rtasiga ko'chib o'tishi kerak o'z o'zidan alfa uglerod bilan xlor o'rtasidagi elektronlar xlor atomiga ko'chib o'tadi natijada quyidagicha molekula hosil bo'ladi mana bunday halqani chizib olamiz oltita ugleroddan tashkil topgan halqamiz siklogeksan halqasi va bu yerda metil guruhga umuman tegmayapmiz demak u hali hamon tekislikning oldi tarafida joylashyapti to'g'rimi s hsh uch guruh mana bunday bundan tashqari bizda qo'shbog' qayerda hosil bo'lyapti birinchi uglerod bu bo'lsa ikkinchi uglerod bu uchinchisi bu to'rtinchisi bu demak ikkinchi va uchinchi uglerodlar o'rtasida bu birinchi uglerod edi bu ikkinchi bu uchinchi bo'lsa mana shu yerda qo'shbog' hosil bo'lyapti qo'shbog' va to'rtinchi uglerodda bizda hali hamon izopropil guruh joylashgan izopropil guruh tekislikning orqasida joylashayapti demak izopropilni mana bunday chizib qo'yamiz tekislikning orqasida joylashayapti endi boshqa vodorodlar bilan biz ikki e mexanizmni amalga oshira olmadik demak yagona mahsulotimiz mana shu mahsulot ekan e ikki mexanizm bo'yicha va bu reaksiyaning oldingi reaksiyadan farqi nimada e'tibor bering biz aynan beqaror modda bilan reaksiyani olib boryapmiz shuning uchun bu reaksiya juda sekin ketadi yuqoridagi reaksiyachi mana bu reaksiya juda tez ketar edi chunki biz reaksiyani amalga oshirayotgan molekula bu ikkita molekula ichidan barqarorrog'i edi barqarorroq moddada nima uchun reaksiya tezroq ketadi bir reaksiya mexanizmidagi tezlik ifodasini eslaylik reaksiya tezlik ifodasida biz nimalarni ishlatgan edik r teng r teng k ko'paytirilgan substrat to'g'rimi substrat ko'paytirilgan asos bu E2 mexanizmda asos ikkala modda bo'yicha ham birinchi darajali tartib ya'ni birinchi tartib bizda reaksiya tezligi substrat konsentratsiyasiga bog'liq bo'layaptimi? bo'layapti agarda biz mana bu ikkita molekulaning umumiy miqdori masalan bir mol deb oladigan bo'lsak bu yerda mana bu modda beqaror bo'lganligi uchun uning miqdori bunikidan kam bo'ladimi kam bo'ladi demak qanchalik modda beqaror bo'lsa uning miqdori kamayib boradi substrat miqdori kamayib borsa reaksiya tezligi kamayib boradi albatta shuning uchun ham beqarorroq moddada reaksiya olib borilsa bu reaksiya sekin ketadi bu reaksiya ketmaydi emas shunchaki reaksiya tezligi sekinlashadi mana bu yerda esa mana bu yerda masalan bu ikkita moddaning umumiy miqdori 1 mol deb oladigan bo'lsak bu moddamiz bunisiga nisbatan ko'proq demak umumiy holatda de, buning konsentratsiyasi yuqoriroq bo'lyapti o'z uz o'zidan bu molekula qatnashadigan reaksiya tezligi ko'proq bo'ladi